payg'ambarimiz alayhialotu vassallamdan bizga qolgan qoida ko bor islom dinida azizlar ma'lum bir forma qabul qilinilmagan mumkin ham emas bu bu bitta millatni dini emas bitta iqlimga kelgan din emas jugrafik nuqtai nazardan arabiston ham bor issiq joy yoki bo'lmasa bu yo, butun umro qish qiish bo'lib yoz bo'lmaydigan o'lkada ham musulmon bor butun umr qish bo'lmaydigan o'lkada ham musulmon bor agar hamma bir xil forma bir xil kiyimda bo'ladigan bo'lsa mashaqqat bo'ladi musulmonga din mashaqqat emas din bu yengillik hamma mana shunday bir kiyim kiyish kerak mana bunday joyda buni bunday qilish buna bunda kerak bunaqa narsa yo'q islomda yo'q bunaqa narsa hatto payg'ambarimiz alayhislt vasallam alloh taolo sizlarni ko'rinishingizga sizlarning suratingizga molu dunyoyingizga qaramaydi sizlarni taqvoingizga qaraydi deganlar Allohdan qo'rqishligingizga qaraydi Allohdan qo'rqishlik taqvo bu kiyim bilan o'lchanilmaydi payg'ambarimiz alayhissalom payg'ambar bo'lishlardan oldin nima kiygan bo'lsa payg'ambarliklarda ham shu kiyimida qoldilar musulmon bo'lding mana bu formaga o'tishling kerak degan gap yo'q azizlar bu umum insoniyat uchun yuborilgan arablar o'ziga xos kiyimini kiyadi turklar o'ziga xos indoneziya malayziyadagi musulmonlar o'ziga xos kiyadi urfiga odatiga o'zbeklar o'ziga xos kiyadi islom nimani o'rgatadi islom kiyimda ham me'yorni o'rgatadi haddini o'rgatadi haddingni bil behayo bo'lib butun dunyoga sharmanda bo'ladigan kiyimingni ham kiyma yoki bo'lmasa qop qora bo'lib arabcha bo'lma bekitish kerak bo'lmagan joylarni bekitishga buyurilinmagan buni qilma o'sha islomni odobi me'yorida satra avrat deymiz berkitishlikka buyuriligan joylardan ortiq joyda berkitmasdan taqvoda turishlikka ya'ni me'yorga talab qiladi hadni bilishlikka tayyor qiladi bizning ham azizlar ayollarni yuzini berkitishlikka buyurmagan ayollar ma'lum bir kiyimni kiyishlikka ham buyurmagan qora kiysin yuzini berkitsin qop qora qilib olsin hatto qo'liga qo'lqop taqib olsin degan narsa bizni hanafiy mazhabni ko'rsatmasida yo'q bizning mazhabda biznin ayolning yuzi avrat emas qo'llari avrat emas qadamlari avrat emas va ular uchun ham ma'lum bir kiyim talab qilinmaydi faqat avratni berkitishlik me'yori talab qilinadi boshqa narsa <laughs> yo'q agar bundan ortig'ini qiladigan bo'lsa o'sha biz aytgan haddidan oshishlikka kelib chiqadi hozir shuni gapirsangiz betaqvolikda ayblayaptilar bolaversa o'sha jamiyat ichida yurgandan ortiqcha qilishlik aksincha odamlarni o'ziga jalb qiladi nima edi o'zi maqsad satr qilishlikdan boshqalarni ko'zidan o'zini ehtiyot qilish edi lekin hammadan ajrab boshqacha bo'lib olishlik aksincha o'ziga qaratyapti aksincha fitnaga sabab bo'lyapti payg'ambarimiz mm -hmm. alayhissalotu vasallam o'rgatganlaridek bizni mana al ubob kitob muhtasar quduriyni mana aytyapti ayol kishini yuzi qo'llari qadamlari kaf kiftlari bu avrat emas bu degan islom dini azizlar bizga kirib kelgan paytda ko'p ziyolilar o'tiribsizlar yoshlar o'tiribsizlar o'qib o'rganinglar ota bobolarimiz ajdodlarimiz islom dinini qabul qildilar arab bo'lishdi emas islomni qabul qildilar millatni emas millat saqlanadi millat bu olloh bizni o'zi turli millat elat qilib yaratdi